maqtalayotgan odam o'zini eng afzal odamman deb o'ylab qoladi faqat o'ziga itoat etishga bora bora odamlarni o'ziga sig'inishiga erishmoqchi bo'ladi fir'avnni ham fir'avn qilgan uni atrofidagi mute va maddoh xalq bo'ladi shuni unutmang assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatu alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah maddohlik bo'g'izlamoqdir ya'ni bo'g'izlab o'ldirish degani ba'zi asarlarda bu gapni umar roziyallohu anhuga tegishli deyishadi u kishi aytganmi aytmaganmi nima bo'lishidan qat'iy nazar buni ma'nosi to'g'ri chunki maddohlik insonni aynitadi uni zulm qilishga vahshiy bo'lishiga sababchi bo'ladi maqtash mumkin bo'lgan o'rinlar ham bor o'zi buni maddohlik ham deb bo'lmaydi chunki maddohlik asosan manfaatlar to'qnashadigan joyda bo'ladi kuchli kuchsizni maqtasa bo'ladi yoki ustoz shogirdini ilmga qiziqtirish uchun maqtasa bo'ladi lekin maddohlik bilan shukurni ham o'rtasida katta farq bor masalan yaxshilik qilgan odamga rahmat jazoga alloh xayr alloh rozi bo'lsin olloh qabul qilsin sizni ezgu ishlarga muvaffaq qilgan allohga hamdlar bo'lsin desa bu tashakkur bildirish lekin rahmat yaxshi ham siz borsiz siz bo'lmaganingizda ahvolimiz nima kechardi bo'ldi endi bu yog'i maddohlik shuning uchun tashakkur bilan maddohlikni o'rtasini farqiga ge borib olish kerak maddohlikni xatarlari birinchi o'rinda maddohni o'ziga bu kasbga aylanib qolishi mumkin kimdir maddoh jurnalist bo'ladi kimdir shoir bo'lsa ana shu maddohlikni orqasidan maddoh shoirga aylanadi shunga o'xshab ketaveradi insonlar mana shu maddohlikni kasb qilib olishadida oxiri mana shuni orqasidan noneydigan bo'lib olishadi undan keyingi zarari maddohlik qilishga o'rganib qolgan odam bu yo'lda yolg'onlarga qo'l uradi va natijada allohni huzurida kazzob deb yozib qo'yiladi yana maddoh odam hojasini yomon ishlardan ham hikmat izlaveradigan bo'ladi natijada uni zulmiga ham sherik bo'lib qoladi maslahatchilar rahbariga bu o'rinda bu ishingiz noto'g'ri bu qaroringiz noto'g'ri deyishsa maddohlar bu ish foydali xalqni manfaatini ko'zlab qilinyapti deb maddohlik qilishadi va ulardan ilhomlanib boshliq mana shunga qo'l uradi masalan aes qurilishini oladigan bo'lsak maddohlar bu ishda ko'pgina hikmatlarni topib bersa bu buyoqdagi to'g'ri maslahat beradigan odamlar bu ish xatarlik buni xataligidan germaniya ham bu yil eng oxirgi aesdan voz kechdi deydi va mana shu narsa kelgusida amalga oshadigan bo'lsa va bundan bir xatarlar kelib chiqadigan bo'lsa va mana shu talofatlar mana shu halokatlar mana shu maddohlarni evaziga bo'lgan bo'ladi chunki uni xataligini aytishgan edi lekin uni xataligini aytgan insonlarni gaplari maslahatlari maddohlarni shovqin surovnini ostida eshitilmay qolgandi endi maddohlikni maqtalayotgan odamga zarari inson nafsi maqtovni yaxshi ko'radi bora bora yaxshi ko'rgan narsasi mahbubiga aylanadi mahbubini qo'ldan chiqargisi kelmaydi ya'ni maddohlarni qo'ldan chiqarmaslik uchun insonlarni o'ziga jalb qilish uchun qo'ldan kelmagan kelmagan ishlarga ham jur'at qiladi natijada ko'p xatolar qiladi va o'ziga ziyon qiladi atrofidagi insonlarga esa zulm qiladi undan keyin maqtalayotgan odamga kibr kirib qoladi tanqidni ko'tar olmaydigan bo'lib qoladi faqat maqtov o'rgangandan keyin shunga o'rganib qoladi uni fikrini ma'qullamaganlarni yo'q qilish payiga tushib qoladi agar hamma bir bo'lib norozilik bildiradigan bo'lsa hammani o'ldirish qo'lidan kelmaydi lekin haqni yuziga aytgan odam shuncha maddohlarni oldida ko'ziga xunuk ko'rinadi keyin uni ovozini o'chirish uchun uni yo'q qiladi yoki butkul ovozini o'chirish uchun qo'lidan kelgan hamma chorani ishga soladi maqtalayotgan odam o'zini eng afzal odamman deb o'ylab qoladi faqat o'ziga itoat etishga bora bora odamlarni o'ziga sig'inishiga erishmoqchi bo'ladi fir'avnniyam fir'avn qilgan uni atrofidagi mute va maddoh xalq bo'ladi shuni unutmang hamma qarorlarni olqishlayvergandan keyin oxiri o'zini o'zi ilohman deb o'ylab qoldi menga sig'ininglar deb sig'inishga buyurdi maqtalayotgan odam amal qilishdan to'xtab qoladi abu bakradan rivoyat qilingan hadisda bir kishi bir kishini maqtadida rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga sho'ring qurgur do'stingni bo'ynini uzdingku dedilar yana boshqa abu musodan rivoyat qilingan hadisda do'stingni belini sindirdingku deb aytadilar bu degani uni amal qilishdan to'xtatding uni maqtab yubording bo'ldi endi u amal qilmasam ham men odamlarga yoqaman ekan deb o'ylab qoladi degan ma'nolar kelib chiqadi undan keyingi xatari allohdan ajr umid qilish bilan insonlardan olqish olishni o'rtasida arrosatda qoladi alloh uchun amal qilmay qo'yadi har bir ishida odamlardan olqish olishga harakat qiladi o'zi xoli qolgan bo'lsa biror ishni xolis qilmaydigan bo'ladi eng qizig'i shundaki maddohlar madh etgani bilan farishtalar uni amal daftariga shu yaxshilikni qildi deb yozib qo'ymaydi hech qachon bu narsaga erisha olmaydi shunday ekan qilinmagan narsani qildi deb maqtash bilan hech kimni olmaydi endi maddohlikni jamiyatga keltiradigan zarari maddohlar sabab o'zini boshqalardan afzal deb ko'rishga o'rganib qoladi rahbarlikdan ham voz kechmaydigan bo'lib qoladi shu maqsad yo'lida shu mansabdorlikni kursini bermaslik uchun hamma qo'lidan imkoniyatlarni ishga soladigan bo'ladi va o'zidan boshqa odamni mana shu mansabga keltirmaslikka harakat qiladi chunki u maqtalavergandan shu joyga faqatgina men munosibman deb o'ylab qolgan bo'ladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu borada kim munosib insonni boshliq qilmay nomunosib insonni boshliq qilsa allohga uning rasuliga va musulmonlar jamoasiga xiyonat qilibdi de, dedilar demak kim bo'lsa ham boshliq bo'lib olsa bo'ldi buyog'iga uni qo'llab quvvatlab turadigan maddohlar bor unga hamma imkoniyatlar eshiklar ochiladi natijada boshliqlikka fosiqu fojir ham kelaveradigan bo'lib bu qoladi buroyda roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar fosiq odamni saidimiz demanglar agar u sizlarga said bo'lsa robbingizni g'azablantirgan bo'lasizlar dedilar naqadar og'ir so'zlar banda shunday yo robbisini tanlab insonlarni g'azabiga duchor bo'ladi yo fosiqlarni tanlab robbisini g'azabiga duchor bo'ladi maddohlar ham mana shu xatalarni yaxshilab bilib fikr qilib yo bu ishlardan qaytsin yo odamlar ularni bu yo'ldan qaytarsin rasululloh sollallohu alayhi vasallam maddohlarni yuziga tuproq sepinglar deb buyurdilar ularni bu yo'ldan qanday qilib bo'lsa ham qaytaringlar dedilar demak uzoq yaqindagi inson maddohlarni qanday bo'lmasin uni bu maddohlikdan qaytarish kerak yoki aytib yoki tushuntirib yoki qo'li bilan yoki so'zi bilan buni zararlarini unga tushuntirish kerak maddohlik haqida bo'lib o'tgan bir voqeani aytib beraman bir kuni amir bashir asshihobiy xizmatkoriga baqlajon yegim kelyapti dedi xizmatkori bo'lsa olloh baqlajonni yorla qolsin u yeguliklarni to'rasi yog'siz go'sht qiltaloqsiz baliq qaynatib qovurib yoki dimlab yesangiz ham bo'ladi deydi shunda amir lekin avval yeganimda oshqozonimni og'ritgandi deydi de de. xizmatkor bo'lsa yana maddohlik qilib qurib ketsin bu la'nati baqlajon iste'moli noxush hazmi ham og'ir bemaza qop qora ko'rimsiz narsa deydi de. shunda amir e yaramas bir ovqatni bir vaqtni o'zida ham maqtab ham yomonlasa bo'lar bo'larkanmi hozirgina og'zingni ko'pirtirib maqtayotgandinu deydi xizmatkor bo'lsa hojam men amirning xizmatchisiman baqlajonniki emas agar <laughs> amirga muvofiq bo'lsa maqtayveraman bordiyu nomaqbul bo'lsa yomonlaymanda u yuzi qarona deydi demak maddohlar shunday sifatda ekan uni hojasiga yoqqan <laughs> narsani ko'pirtirib yoqmagan <laughs> narsani ham ko'pirtirib gapiradigan bo'ladi va insonlarni tabiati insonlarni mijozi buzilishiga sababchi bo'lishadi assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatu bo'ldimi o'zi maddohlik er xotinni o'rtasida yarashadida chunki er xotinini <laughs> sen chiroylisan sen mehribonsan sen dastyorsan deb maqtayversa maddohlik qilaversa xotin ham shunaqa chiroyli bo'lishga yanayam mehribon bo'lishga yanayam dastyor bo'lishga harakat qilib qoladida xotin ham xuddi shunaqada erini maqtaversa men sizdan hech kimdan ko'rmagan yaxshiligimni ko'rdim hech kim qilmagan yaxshilikni qildingiz juda bir sahiy odamsizda desa bo'ldi er yana ham sahiy bo'lishga yana ham yaxshi bo'lishga harakat qiladida shuning uchun har qancha maddohlik bo'lsa er xotinni o'rtasida yarashaveradi o'sha yo'q narsani gapirsa ham chunki o'sha narsani bor qilishga harakat qiladida odam shuni orqasidan shuning uchun bir maddohlikda bir g'alati bir ajoyib bir his tuyg'u borda insonni bu narsa endi xunuk bo'lsa ham borib borib er xotin bo'lib qolishiga shunaqa bir sabab bo'lib qolishi mumkinda shuning uchun maddohlikdan saqlantiriladida maddohlikdan ogohlantiriladi subhanalloh odamlar bilishgan edi bu narsalani ajib